Şu narsalarimiz bor qizlar. Hijab bular tün toza geldi. Bu haftalik narsa. Ben giyip bunu eldingi videolarda so'ratgan men buni. Eng skidka narxi 250-270 dan qo'yib berdim. Kelinglar 200 mingdan kettasizlar. Standart. Shimlari keng, mo'ldirodina. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Razmerlari 44 dan 52, 54 gacha bemalol keladi. Hazrat deyasizlar. 200 ming so'mlar 200 mingdan beraman, olaveringlar. Keyin shu narsalarimiz yana hammaga birdan yopib turgan narsamiz. Buncha so'mdan berib turibmiz? 250. 250 dan berib turgan narsa ekan. Qizlar, sizlar uchun yana ham skidka qilib beraman. Yana o'zi 250 skidkada 220 ming so'm yana tushib beraman. 230 dan ikkita beringlar. Bular original qizlar. Yugoslav shu javob har bir gapni so'zimizda. Keyin taqada turgan shu doroshkamiz bor. Doroshkamiz. Bular qizlar hammasi Bishkekning narsalari, Xitoy narsalari, men olib turgan narsalar. Yana bu narsa yana ko'rishlaringiz mumkin. Shu narsalarimiz yana skidkada 300 ming so'mdan turgan narsa, Bishkek narsasi. Bu ham razmeri 44 dan 52 gacha. Bu narsamizni sizlar ancha so'mdan olib beraman deymi? Kelinglar 200 ming so'mdan olib beringlar. Bu aksiyamiz, ya'ni 2 kun tashlab berayapman. 20 nechasida bugun? 23-24 tashlab beraman. Gelip şu narsalarni shu hafta aytishlaringiz mumkin. Bizani manzil Urgan shahar, eski Shumbaloq sentrini olganman. Ish vaqtimiz azon 9 dan kechki 11gacha kelaverasizlar.